Salom hamma rayderlarga. Bu skuterimizdagi muammoni bilsanglar. Bu shu shu uzilib qolguncha yurish qanchaga tushdi? Tagidagi shpilkasini ham uzib olgan. Mana zo'rg'a yechildi. Nima qilinadigan bu skuterimizga mana shunaqa signalizatsiyani qo'yib berish kerak ekan. O'sha trenddagi. Uzura. Shundan qo'yar ekanmiz. Tek skuterga necha? Sizlar ham shunaqa yurgan bo'larmidinglar? Tepa pushkalarini uzib olgan. Beshafqatlarcha minilgan skuter bir.